Bunaqa слоёный xamir tayyorlab qo'yadigan bo'lsangiz, xohlagan paytingiz xohlagan shirinligingizni tayyorlashingiz mumkin. Xamir bo'lsa, bir oygacha muzlatgichingizda turaveradi. Suvga tuz, уксус, bir dona tuxum solib aralashtirib olamiz. Elangan unga massamizni solib, yumshoqqina xamir qorib olamiz. Xamirimiz biroz tin olgach, unlab unlab, xuddi videodagi qilib ochib olamiz. Xamiri o'rtasi bosilmasdan do'mboqqina bo'lib qolishi kerak. O'sha joyiga sariyog' yoki margarinimizni solamiz. Margarin xona haroratida turgan bo'lishi kerak. Xamirimizni konvert shaklida yopib olamiz. Shu tarzda xamirimizni 2 soat davomida ochib, 3 marta konvert shaklida taxlab olamiz. 3 marta konvert shaklida taxlanganini hisobiga bizada zo'r слоёный xamir tayyor bo'ldi. Bu слоёный xamirdan man слоёный olmali pechenye tayyorlab ko'rmoqchiman. Olmalarimizni kubik shaklida to'g'rab olamiz va eritilgan sariyog'ni ustidan sovaramiz. Ustidan shakar va корица solamiz. Начинка miz ham tayyor bo'ldi. Tin olgan слоёный xamirimizni bo'laklarga bo'lib olamiz va o'qlov yordamida ochib olamiz. Ovqatdan keyin xo'jayiningiz deserting bormi deb so'rab qoladigan bo'lsalar, albatta mana shundan tayyorlab bering. Tayyor xamirdan 15 minutda tayyor bo'ladigan mazali desert mana shu bo'ladi. Tayyorlagan olmali начинка mizni ochib olgan xamirimizni ichiga solib tugib olamiz. Endi buni duxovkaga yuborsangiz, desertingiz tayyor. Menda Demi aerogrillar bo'lgani uchun 15 minutda aerogrilda pishirib oldim. Bunaqa aerogrilingiz bo'ladigan bo'lsa, katta duxovkani ovora qilib qizdirib ham o'tirmaysiz. 15 minutda tayyor bo'lgan bu desertim bizga kamlik qildi. Albatta tayyorlab ko'ring, bu juda ham mazali.